Assalomu alaykum, Effect.Uz axborot agentligi mushtariylari, mutasaddi rahbarlar. Bugun biz Navoiy viloyati, Navoiy shahridamiz. Bizga murojaat yo'llagan Vohidov G'anishir aka bir necha yillardan buyon mana shu tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanib keladi. Bu kishining murojaati bizga kelib tushishi mana shu Navoiy viloyati, Navoiy shahridagi viloyat prokuraturasi va mana shu departament va soliq tizimidagi bu kishiga uyushtirilgan ishlar borasida bizga murojaat qilgan. Hozir G'anishir akamizni ishonchli vakili, ya'ni o'zini tug'gan akasi Vohidov Alisher aka bilan biz uchrashdik. Mana shu holat bo'yicha bu kishi hozirgi mana shu sudlarda, mana shu olib borilgan tergovlarda ishonchli vakil sifatida qatnashib kelganlar va mana shu holatni yoritib berishda mana shu holat bo'lgan holatni hozir mana shu Alisher akamiz bilan suhbatlashsak-da bo'lib o'tgan holatga bir oydinlik kiritsak do'stlar, albatta bizni kuzatishda davom etasizlar. Assalomu alaykum. Alisher aka, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Yaxshiman. Mana shu bizni axborot agentligimizga murojaat qilgansizlar-da, mana shu murojaatlaringiz bizga xat bilan yo'llangan ekan. Mana shu murojaatlaringizni biz o'rganish uchun yetib kelganmiz. Mana shu bo'lib o'tgan holatlar bo'yicha nimalar bo'lgan, mana shu hozir bu Navoiy viloyatida prokuratura tizimi, ya'niki departament tergov harakatlari, ya'ni soliq tuzilmasidagi bo'lib o'tgan holatlar bo'yicha siz bizga murojaat yozgansiz. Mana shu murojaatingizni o'rganishga biz yetib kelganmiz. Mana shu bo'lib o'tgan holatlar bo'yicha bir boshdan bir tushuncha qilib bizga aytib bersangiz. Assalomu alaykum, O'zbekiston ahli. Men Navoiy viloyati Qatish tumanidanman. Ismim Vohidov Alisher. Ukam Vohidov G'anishir 25 yildan beri Navoiy viloyatida tadbirkorlik bilan shug'ullanadi. Soliq departament, prokuratura xodimlari bir bo'lishib ukamda ko'p miqdorda qarzdorlikdan ayiblab 650 million so'm qarz chiqartirib, ustidan jinoiy ish qo'zg'atib ish ko'rishdi. 3 dekabr kuni ukamda 184-3 moddasi bilan ayblov e'lon qilib ukamni qamab qo'ydi. Bizlar shundan keyin eshitib Navoiy viloyatiga kelib prokuraturaga keldim va prokuraturaga ariza murojaat qildim. Nima sababligini ukamda himoya qilish tarzasida. Viloyat prokuraturasi o'zlarga rad qog'ozini berdi menga. Shundan keyin advokatni bilan bog'lanamiz dedik. Advokati bu telefonlarni ko'tarmadi. Hamma narsaga javob bermadi. Anoq qilishi bo'yicha advokat ishlasa chiqib ketibdi. Keyin bizlar ikkinchi advokatni oldik. Ikkinchi advokat ham bu ichida bo'layotgan narsalarni bizaga hech nimani aytmadi. Advokatdan so'rasam, advokat hech qanday buxgalteriya ishiga, boshqaga tushunmay ekan. Keyin bizlar shundan keyin 3-chi advokatni olishga majbur bo'ldik Samarqand viloyatidan. Buxgalteriya ishiga, boshqa ishiga tushayotgan advokatni olib kelib, bizlar oldik. U advokat ichki narsalarni o'rganib, hamma narsani qayerdan bu 650 million chiqib kelganlarini aniqlab, shu narsani qo'ydi. Sud davomida men hamma narsaga quloq solib kirib o'tirdim. O'zim 15 yil militsiyada ishlab pensiyaga chiqqanman. Shu narsani sud davomida keltirgan vajlari umuman to'g'ri kelmaydi. Umuman bu katta summa g'ijduvonda bo'lib o'tgan narsa, sud o'tib ketgan, uni ma'muriy sud ko'rgan, jinoiy sud ko'rib kelgan, o'tib ketgan vajlarni olib kelib ukamni bo'yniga qo'yapti prokuratura. Bu 2019-yilda bo'layotgan hodisa. Ana 2019-yilda bo'layotgan hodisa. Bu o'tib ketgan narsa. Ya'niki ukangiz oldin sudlangan. Sudlangan shu narsa bo'yicha, u G'ijduvonda bo'lib o'tgan, Buxoro viloyatida shu narsa bo'lib o'tganda, bu u sudda ajrimi chiqib, u qaror topgan, nima? Qaror topib, narsa to'rayapti bo'yniga, bu mana 400 necha million to'rayapti bo'yniga qo'yilgan. Ukangizga unga aloqasi yo'q. U qarzdorligi ham ukangizga hech qanaqa aloqasi yo'q. Mana bu yerda menda qog'ozi bor, u narsani uning nomiga qo'yilgan. Mana ki sudda 2019-yil 18-apreldagi ajrimida bu to'rayapga chiqarilgan. Mana shu summa hozir ular topgan, mana 446 million qancha summa bu yerda turibdi-da. U narsa to'rayapga to'lansin. Qaror chiqarilgan.
aprelda. Bundan keyin hozir bu mana bu 2019-yilda ukangizga qanaqa jinoyat ishi, nima uchun jinoyat ishi ochilgan deb o'ylaysiz? Endi bizani tushunishimiz bo'yicha bu narsani endi bular u katta summani to'latish maqsadi endi onamni prokuraturaga tergovchini oldiga kirganda mana magaziningiz bor ekan, shularingiz bor ekan. Mana shu narsalarni sotingda pulni to'lang. Lekin mana soliqda qarzi yo'q ekan. Mana ekspertizani xulosasi bor. Bu yerda mana Samarqand viloyatiga ekspertiza bergan tergovchi Laziz Xamriyev. Lekin bu yerda 5 million 800 qancha summa pul chiqargan. Ukam sentyabr oyida 30 million pul qo'ygan. Bu onasiga, bankka, soliqqa, oila mana shu 25 million 800 mi, ziyoti bilan oila soliq aytgan bu otayib yo'q, bizaga prokuratura aytdi, bu narsani olmaymiz. Sababi sani shu aytganini qilmabsan shu narsani. Shu narsani qilishing kerak. Ama o'zim soliqda ishlaganman, revizorda adil ishlaganman, menda buncha qarz yo'q. Men soliqlarni o'z vaqtida to'laganman. Yo, bilmayman, aralay nima uchun menga shu narsani olma deb aytyapti. Inkassatsiya puliga tegmadi, tursin deb aytyapti. Dekabr oyida bizlar prokuraturaga, tergov bo'limiga, prokuraturaga kirdik. Onasiga ariza tashaganimdan keyin, bizga rad etgandan keyin onamni kirgizdi. Onam kirgandan keyin onamga aytibdi, magazinizni soting, dalaga chiqib turib qizim tegdi, mashina bor ekan, mashinani soting. Mana shu 650 millionni to'lang. To'lasangiz, o'shanda o'ylab ko'ramiz. Unda ham chiqarib yuboramiz emas, o'ylab ko'ramiz. Biz ariza tashadik, onam ham tashadi, men ham tashadim. Bizlar kelgandan keyin bizani tergovga marlashtirmadi. Kelgandan keyin mamlakatcha xat bizaga tergovchidan xat keldi, mana key. 631 million 55 million so'm to'laylar degan narsani xatni jo'natib yubordi. Mana bu yerda yozib qo'yilibdi. Hozirda jinoyat ishi bo'yicha yetkazilgan 631 million 55 ming so'mlik zarar qoplanmaganligi sababli o'g'lingiz G'ayrat G'anisher Vohidovga nisbatan qo'llanilgan qamoq olish tarzida ehtiyot chorasini o'zgartirish uchun asoslar mavjud emas deb xat javob xatlar berilgan ekan. Bu Navoiy viloyat prokuraturasidan qilingan xatoliklar deb o'ylaymiz yana. Undan keyin nima bo'ldi? Bular sudga oshirdimi? Bular keyin sudga oshirdi. Sudda hamma vajlarni tekshirdi. Mana shu qarzdorligi qayerdan kelgan, boshqa kelgan. Umuman bu qarzdorlikda ham boshqasini ham ekspertiza Sulaymonovada ham ko'rsatilmagan. Keyin sizlar bu holat bo'yicha tergovchi bergan buni. Hadicha Sulaymonovaga ham tergovchi uzr beryapti. Yo'naltirgan buni man dedi. Kamomat bo'yicha. Kamomat bo'yicha. Ukam sentyabr oyida 30 million inkassatsiya pul qo'ygan. Sadisa Sulaymonovada 25 million 800 qarz topganda, o'sha uni qo'shtirmagan tergovchi. Shu qarz chiqarish kerak. Amini Navoiy shahar sudiyasi Boltayev Navoiy viloyati ekspertiza Sadisa Sulaymonovaga beryapti. Bu yerda hech qanday qarzdorlik bo'lmayapti. Shu bilan ukamda 26 may kuni oqlab chiqardi. 83-3 modda bilan shahar sudiyasi Boltayev tomonidan manaki oqlov hukmi chiqarib berdi bizga. Demak, mana bu yerda qo'limizda turgan sudda ajrimiga xulosa qilinganimizda mana shu hukm o'qilgan hukmda haqiqatdan ham mana shu bo'lib o'tgan sudda 2020-yil 26 may 2020-yil 26 may kuni haqiqatdan ham mana shu G'anisher aka Vohidov hech qanaqa sudda ko'rsatilgan va mana shunaqa qarzdorligi mavjud emasligi qaror qilingan, hukm qilingan, hukmda ham oqlab chiqarilgan va bu qarzdorlar qarzlar qayerdan kelib chiqqani hozirgi vaqtda bizga ham anchagina qiziq bo'lib turibdi. Bu nima uchun bu narsalar uyushtirilganligini ham biz hozir qiziqib turibmiz. Mana shu holatlar bo'yicha keyin yana nima ishlar bo'lib o'tdi? Buni shahar prokuraturasi keyin apellyatsiya berib Navoiy sudga berdi. Navoiy sudda ham bu guvohlarni olib kelyapti, guvohlar soxta. Tergovchini olib kelyapti, tergovchi aytyapti, meni dedi, soham emas bu deyapti. Men tushunmayman buni deyapti. Men faqat Mahanovni buyrug'ini bajarganman deydi. Mahanov kim? Bu Navoiy viloyatining birinchi o'rinbosari, prokuror o'rinbosari. Demak, prokuror o'sha Navoiy viloyat prokuraturasining birinchi o'rinbosari Mahanovni buyrug'ini bajarganman. Bu meni soham emas deyapti.
Demak tergovchiga buyurib berdi. Tergovchiga aytyapti. Ha, bu yerda Turevni yuzlashtiryapti. Turev mana shu yerda shu narsani aytgan ekan, mana shu qarzdorlik degan ekan deyap Turev aytyapti. Men tergovga kelganda mas edim, nima deganimni men bilmayman deyapti. Men bu narsa bo'yicha jazomda olganman, qarzdorlikni to'laganman. Nima uchun meni bu yerga olib kelib tiqyapsizlar? Bu voqea, bu aqda bo'lgan bo'lsa, nima uchun menga qilyapsizlar dedi. Men bilmayman buni dedi. Men faqat buyruq bajarganman dedi. Mana viloyat sudi ham xuddi shu narsa bilan bizaga oqlov e'lon qilib berdi. 83-3 moddasi bilan viloyat anosi ham. Mana bu ikkita oqlov hukmi chiqqandan keyin ham bular bizani tinch qo'yishmayapti. Dedi, bizlar sudga beramiz, moddiy va ma'naviyga desak, bu qarordagi, hukmdagi qog'oz delada. Bu prokuratura, shahar prokuraturasi o'rganyapti dedi. Bular 1 yil cho'zdi. Birinchi sud 6 oyga, ikkinchi viloyat sudini ham 6 oyga cho'zdi. 1 yilgacha bular o'rganmaganmiş. Shu nimadir kovlash kerak ichidan. Shu 650 millionni topish kerak. Bizaga mana tadbirkorlikda mana ukam ishini yurgizgani qo'ymadi. Departament ham soliq prokuraturasi bir bo'ldi. Buni keyin viloyat ko'ryapti dedi. Viloyat ham ko'rdirdidan keyin endi bu respublika oliy sudga chiqardi. Prezidentimiz qaror beryaptilar-ku, mana 2020-yil 29-da ikkita bir xil bir o'zini takrorlayotgan sudlarni muhokama qilinmaydi. Bular haligacha shuni kovlashtiryapti, shu bir nima topishda, hozir yana bularni sudni qaytadan kelib ana qildi. Ko'rishga. Nima ediki, bu g'ijdivonda bu o'tkitgan viloyati boshqa. O'shani olib kelyapti-da, o'sha qarzdorlikni yana tiqyapti. Mana shu bularni bizlar tekshirishimiz, mana shu magazinni yurg'izmas kerak, tadbirkorlik joyini to'xtattirish kerak. Bular aytgan endi tushunchamiz bo'yicha. Bular aytgan odamga sotishimiz kerak, bular aytgan shotga tashashimiz kerak. Lekin bir joydan agar sizni qarzingiz bo'lsa, o'sha bankdan siz borib to'laysiz, misol uchun. Ikkinchi marta u bank o'sha pulni summani olmaydi. Lekin bular uni qilmayapti-da. Bular qarzdorlikni bizga aytgan shotga tashaysan. Bo'lmasa bir marta seni qo'ymaymiz. Bu yerda chunki prokuratura, soliq departamenti shani ketyapti. Lekin bu yerda ikkita sud ham, shahar sudi ham, viloyat sudi ham bu narsani topa olmadi. Demak, mana shu sudlarda ikki marta ukangiz oqlanib chiqsa-da, haligacha bu ish davom etmoqda. Davom etyapti hozirgacha. Mana hozir sud deyapti. Endi sudni qarab o'tiribmiz. Shungacha, ya'ni oliy sudga chiqarilgan. Oliy sudga chiqarilgan, oliy sud buni kamchiliklarni bartaraf etilsin. Ichida kamchiliklar qolib ketibdi. Bir tomonlama ketganimiz. Bir tomonlama ketyapti, faqatki nima uchun? Bu prokuratura mana shu qarzdorlikda ukamga bosish kerak, yo'q narsani. Mana shu narsani bossa, bularni mulki nima edi? Shu magazinni sotadi, bizaga shu pulni to'laydi. Bularni bitta fikr shuni olgan. Buxoro viloyatidagi narsani olib kelib tiqyapti. Uni bu yerga umuman aloqasi yo'q. U buni bu yerga tiqishi uchun iqtisodiy sudni bekor qilish kerak. Jinoiy sudni bekor qilish kerak. Keyin uni Buxoro ko'rish kerak. Bular o'sha narsani yangi vaj qilyapti-da. Jinoiy kodekda 802-bandida katta qilib yozib qo'yibdi. Bir odam bir marta jazosi uchun jazo oladi. Bular o'shani qo'pol ravishda buzyaptidan keyin mana shu yerga olib kelib tiqyapti mana shu narsani. Bizaga hozir tinchlik yo'q umuman. Qayerga murojaat qilamiz? Keladi bitta narsani ko'rsatadi, mana. Viloyatga o'ziga keladi. Portalga chiqamiz, viloyat o'ziga keladi, ha, mana. Bitta narsani jo'natavera. Hech bu yerda mana o'zgarish degan narsa yo'q. Oxiri sizlarga murojaat qilishga majbur bo'ldik. Masalan, prezidentimiz, hurmatli bosh prokuror, bu pastdagi o'tirganlaringiz, mana bu mahamfi, hozirgi kunda viloyat prokuroriman deb turib bu qog'oz chiqaryapti-da. Umuman bizaga yo'lni qo'ymayapti. Bu prezidentimizni saylov oldidan chiqargan narsalari. Bu hech narsadan qaytmaydi. Bularda savod degan narsa yo'q. Savod bo'lsa, mana 650 millionni ikkita sudda ham oqlab bera olmadi. Bularda niyati nima edi? Agar shu narsani ukamni qamamay, mana ishchilarni yo'ldan urmay, ishsiz 6 oylab yurdi. Hozirgacha mana ishchilar bekor, ish so'rab kelyapti. Magazin kerak ekan shu, mana pul kerak ekan. Ochiqdan-ochiq shu ukamga tegimi shu narsa aytsa bo'laydi. Beraydik shularga, mana savodsizlarga. Mana ekspertiza xulosasi bularga ta'sir qilmasa. Bu mana 31 50 2019-yil 12-yildagi ekspertiza sudgacha hal qiluv qarori bularga ta'sir qilmasa, siz yuqoridan tadbirkorlarga teginma, tadbirkorlar kelajakda boqiy ekanlar deydi. Bular bu tadbirkorni tiqsa bular,
Ha, nimaymiş 600 yil deymiz bilan biz topdikmi? Ekspertizami deb qilyapti. Bo'lmasa sudlardan olaylikda bu prokuraturaga berak mana chalis savodlarga. Mahamlarga beraylik. O'zi ekspertizani chiqarsin, o'zi sud qilsin, o'zi qilsin, o'zi nima qilsin. A bunda odamlar ko'tarilib ketmaydimi? A bu sizga kim taqaladiki? Siyosatingizni oldi mana saylov oldizdan sizni siyosatingizga bu prokuratura bu. Именно махам фан шу нарсани қиляпти сиз ўтирибди. Агар шуни саводи бўлса, мана, ҳозир суд бўляди. Келсин, судда ўзи қатнашсин. Телевидениени чақирик, ўздан чақирик, блогерларни ҳаммани олдида мана шу нарсани испотлаб берсин. Нима сабабдан укамга мана шундай қилиб туҳматларни ёғдириб, солиғини ҳам олиб келсин, бошқасини ҳам олиб келсин, ўзи қилсин. Битта прокурорни қўяпти, ҳа, мана шундай қилади, мана шундай қилади, азоб бериб келяпти. Муҳтарам президент, биз сизни ҳурмат қиламиз. Siyosatlaringizda ham hammasida bizlar sizga ishonamiz. Saylovingizda bizlar oilaviy hammamiz sizni qo'llab-quvvatlaymiz. Lekin mana bu Navoiydagi mana bu chala savodlarni bir tuyini tortmasangiz, siz yordam bermasangiz, bizlarga hech kim yordam bermaydi. Iltimos sizdan shu narsalarni bizlarga qilib bering. Ochiqlikka bir yordam qiling, sizdan iltimos qilamiz. Bu prokuraturalarni bir tobini tortmasa bu Navoiy viloyatining umuman haqiqat yo'q bu yerda. Mana shu o'rinda hozir mana shu G'anishir akamizni onaxonlari bilan gaplashsak, mana shu onaxonlarimiz ham tergovga ishtirok etgan ekanlar. Mana shu holat bo'yicha hozir adolat ayamizdan ham gaplashamiz va bo'lib o'tgan holatlarni adolat ayani o'zidan so'rab surishtirib bilib olamiz va ana shu kunda hozirgi kunda nima holatlar bo'lyapti. Mana shu adolat aya ham hozirroq o'z tushunchasini va mana shu bo'lib o'tgan holatlarni aytib o'tib ketay deyishdi va bu kishi bilan ham biz hozir bir suhbatlashib o'tsak. Assalomu alaykum. Adolat aya, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Mana shu o'g'illaringiz bizga murojaat qilishgandi. Mana shu murojaat yuzasidan o'rganishga kelganmiz. Mana shu holatlar bo'yicha mana shu o'g'lingizda 6 oy qamalganligi va mana shu sizga tegishli bo'lgan mana shu do'konlar, mana shu joylarni aytib o'tdilar-da. Mana shu holatlar bo'yicha siz nima deya olasiz? Shular haqida birozroq tushuncha berib ketsangiz. Assalomu alaykum. O'zbekiston xalqi. Men o'g'lim Vahidov G'anisher institutni bitirgan 2019-yil 3-yanvar kuni o'g'liz qamalib qo'ydi degandan keyin men xatirchi Navoiy viloyat prokuraturasiga bordim. Boshlig'iga kirmoqchi edim, boshlig'iga kirgizmadan keyin tergovchini oldiga kiring dedi. Lazim Samrayev degan tergovchi bor ekan. O'shani oldiga kirdim. Men o'g'lim hech qanaqa qarzi yo'q, o'g'lim ulday soliqda ishlagan, hamma narsani tushunadi dedim. Yo'q, o'g'lingiz qarz dedi. Shunday to'lamaydi dedidan keyin gapirib-gapirib bizlar chiqarib yubordi. Kelin bilan ikkovimiz bordik. Tashqariga chiqqanimizdan keyin xola to'xtang dedi. Sizni nomingizda magazin bor ekan dedi. O'sha magazinni soting. Bizga schyot nomer beramiz, o'shanga tashlaysiz dedi. Men savdoda ishlaganim uchun agar qarzi bo'lmagan odam qayerga schyotga to'laydi? Ularni qaysi hamyoniga to'layman men bu pulni to'lana qilib. Keyin buni G'anisherda qizining to'yi bo'lish kerak edi 30-dekabrda. O'shani to'yi bo'layotganligi uchun baribir shu magazinni sotadi, pulini bizga olib kelib beradi. Qizining takida ham dedi, Captiva mashinasi bor ekan, uni ham olib keling dedi. Keyin dedi, o'shanda ham o'ylab ko'ramiz dedi. O'shalar sotib pulini olib kelasiz dedi. 1.5 yildan beri umuman tinchlik yo'q. 26 may kuni Boltayev tomonidan sud bo'ldidan keyin 6 oy sud bo'ldi. Oqlab chiqardi. Keyin noyabr oyida apellyatsiyaga berdi prokuraturalar. O'zini aybini yopish uchun, boyna xatti savodsiz tergovchining ishlari uchun. Apellyatsiya 3-ta sudi ham o'g'limni oqlab berdi. O'shanda ham umuman kim bermayapti. Bularni niyati shu magazinni shunday sotsam-da aytib bersam pulini o'sha bergan hujjatiga tushirishim kerak. Bu nima ahvol bu? Adolat degan narsa, haqiqat degan narsa bormi o'zi shu yerda? Shuning uchun men sizlarga murojaat qildik bizlar. Shu haqiqatni chiqarib bersa, prezidentimiz chiqargan qarorlarini amalga oshirsa, qachongacha tadbirkorni bunday qiynaydi? O'g'limni umuman ishlatgan qo'ymayapti. Ishchilarini ham qo'ymaydi, o'zini ham qo'ymayapti. 1.5 yildan beri ahvoli shu. Umuman kun bermayapti. Faqat o'zlari ishini qo'llab-quvvatlab, mana shunaqa ishlarni qilyapti. Demak, hozir bularni niyati magazinni sotishim kerak edi, olib borishim kerak. Ama 37 yil savdoda ishlab olganman magazinda. Haqim bor-ku olishga. Men ular uchun olganim yo'q-ku magazinda. Magazinni sotib to'lang deydi. Qizini to'yi bor uchun shu magazinni sotadi qanday bo'lsa ham. Qizini to'yiga chiqish kerak-ku. Dedidan keyin qizini to'yini bilib-bilib o'g'limni olib borib qamadi.
Lekin qizini to'yib bo'lib ketdi otasiz ham. Lek o'shalar aytdiki, anshuni to'lang dedi. Mana qizim to'yiga deb chiqa so'g'in dedi. Bu to'latmasiz biz dedi, mana xo'jayini qo'ymayapti dedi. To'lashingiz kerak o'sha pulni olib ketdi dedi. Qizim tagida katta yo'g'ani bu yerga olib keling dedi. O'shanday qilib. Ammo endi 37 yil ishlab olgan magazinimda bu 3ta muttahamga olib borib berishim kerakmi? Yo, aytib berishim kerakmi o'shalar qo'liga? A prezidentimiz ham qaror chiqaryapti. Adolat degan narsa bor-ku. Haqiqat degan narsa bor-ku. Shuning uchun mana kameralar chaqiray, televideniyadan kelsin-da sudda hammasini aybini anaqa bersin. Bu nima ahvol? O'g'limga umuman kun bermayapti ishlatishga. Shu magazindan chiqish kerak, magazinda o'shalarni bergan schyotiga topshirish kerak. Ana shu ular niyati ana shu. Shu magazinda berish kerak mana shu. Niyat shuni usta qilyapti. Bo'lmasa 630 ming qarzi yo'q, o'g'lim soliqni alday ishlagan, hamma qonunni bilardi, soliqlarni o'z vaqtida to'lagan, qo'ymayapti yashatgan. Sog'ligimiz ham yo'q bo'lyapti, o'g'lim ham sog'lig'i yo'q bo'lyapti. 1 yarim yildan beri ahvolanishi. Adolatlik sudlar chiqargan-ku qarorni, o'qigan-ku o'shalar ham. Nohotki endi bular shunday qilsa, men portalga chiqsam ham, bular prokuraturasi kelib, bitta xatni kustra kopiya qilib yozib olgan, o'sha jo'natoraman menga. Prezidentga jo'nataman xatni, prezidentga yetib bormaydi. Bularga kelyapti, o'sha xatni jo'natadi. O'g'lingiz 630 ming qarz, tergov olib boryapti, boshqa gap yo'q. Ana shu ahvol shu. Adolat degan narsa bor-ku, haqiqat degan narsa bordir-ku o'sha yerda. Albatta, mana onaxon mana ko'rib turibsiz, adolatligi, haqiqat borligi mana bitta yaqqol misolimiz. Mana shu 2ta 3ta sudlar davomida o'g'lingiz oqlanganligi bu ham bir mana shu insofli sudyalar tomonidan ko'rilganligiga men hozir ko'rib hayron qolganman, chunki sudlarda ham biz ko'plab adolatsizliklarni ko'rib boramiz. Mana do'stlar ko'rib turibsizlar, mana shu onaxonni arzudodi albatta aybsiz aybdorga aylangan o'g'li va qarzdorligi yo'q bo'lgan insonga qanaqadir qarzdorlarni, qarzliklarni chiqarib keltirib, o'sha insonni 6 oy qamoqda ushlab turib, mana shu 2ta 3ta suddan oqlanib chiqib, yana hozirgi kunda ham mana shu prokuratura xodimlari va mana shu departament xodimlari tinchlik bermayotganligini onaxon aytib turibdi. Albatta bu holat bo'yicha tegishli organ xodimlari va yuqorida turuvchi tegishli organ xodimlari o'rganib chiqasizlar degan umiddamiz va mana shu Navoiy viloyat prokurorining o'rinbosari Mahanovga ham bir qanaqadir xizmat tekshiruvlari olib borilib, xuddi mana shu deyapman, mana shu jinoyat ishi bo'yicha bir tekshiruvlar o'tkazilsa yaxshi bo'lardi degan umiddamiz. Bosh prokuraturadan, prezidentimizdan yordam berishlarini so'raymiz. O'sha o'rinbosari Mahamovga, Hamrevga ularga chora ko'rishini so'rayman. Qachongacha o'g'lim eziladi? Qachongacha men olgan narsamni sotib ularga berishim kerak? Nima uchun haqiqati yo'q? Nima uchun qayga to'lashim kerak 630 millionni? Yo'q narsani qanday to'layman? Iltimos qilaman prezidentimizdan, bosh prokuraturadan o'shalarni bir tekshirib, xizmat tekshiruvi o'tkazadim, o'shalar tekshirishini so'rayman. Rahmat, albatta bu sizning qilayotgan murojaatlaringizni biz bosh prokuraturaga va ommaga yetkazib qo'yamiz va ular xulosa qilish ulardan albatta biz faqatgina o'rtadagi ko'prikmiz do'stlar, mana shu xalqning murojaatini yuqorida turuvchi organ xodimlariga va xalqqa yetkazish bizning ishimiz. Mana do'stlar, ko'rib turibsizlar, mana shu hozirgi O'zbekistonimizda olib borilayotgan islohotlar, olib borilayotgan prezidentimizning siyosati, mana shu tadbirkorlarga ochilayotgan keng qamrovli yo'llar, mana shu prezidentimizning qanchadan qancha tadbirkorlarga yaratilayotgan imkoniyatlarini va mana shu tadbirkorlar kelajakda xalqni boqishi va tadbirkorlar qancha-qancha ish o'rinlarini yaratishi haqida har kuni bong urmoqda. Lekin mana shu ko'rib turganimizdek, mana shu pastki qismdagi prokuratura tizimi bormi, departament tizimi bormi, bu holatlarda qanaqadir o'yinlar qilib, mana shu tadbirkorlarni talon-taroj qilinishi, tadbirkorlarni yo'q joydan qamatib yuborishlari ko'plab uchrab turmoqda. Bu holat bo'yicha prezidentimizdan va mana shu bosh prokurordan quyi tabaqada o'tirgan mana shu prokuratura tizimini bir chiroyli qilib tekshirib, bir xizmat tekshiruvlarini olib borib albatta o'zlaringiz chora ko'rasizlar degan umiddamiz. Bizni faqat qo'limizdan keladigan narsa mana shu xalqni dardini sizlarga yetkazish. Sog' bo'ling, salomat bo'ling va kelajakda mana shu murojaatchilarni
keyingi bo'ladigan ishlarni ham biz albatta yoritib boramiz va Oliy sud ham Oliy sudga berishgan ekan mana shu prokuratura tizimi buni Oliy suddan ham biz iltimosnoma kiritamiz hali mana shu sudda ochiqchasiga olib borilishi va mana shu ommaga ko'rsatilishi va mana shu prokurorlarning qilgan xatoliklarini ommaga taqdim qilishga ruxsat berishni so'rab qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar do'stlar.